Bu keng ommaga mo'ljallangan ilk noutbuk muallifi Adam Osborne. Bu esa ilk noutbuk Osborne 1. Uning og'irligi naqd 11 kg, operativ xotirasi soatiga 64 kilobaytni tashkil etgan. Osborne 1 1981-yilda $1,800 baholangan. Bu o'sha davr uchun anchagina qimmat narx edi. Afsuski, Osborne Dixon rusumi reklamasi marketing xatosi tufayli ancha ilgari e'lon qilib yuborildi. Bu Osborne 1 savdosiga juda ham katta zarba berdi va kompaniya tanazzulga uchradi. Bu esa Asus ZenBook 14 OLED. Og'irligi 122 kg bo'lgan bu giper ixcham noutbuk shakl va mazmun o'rtasidagi ideal muvozanatni izlayotgan foydalanuvchilarning chinakam orzusi. ZenBook seriyasi ilk marotaba 2011-yilda taqdim etilgan bo'lsa, o'sha vaqtdan buyon kompaniya ulkan texnologik inqilobni amalga oshirdi. Bugunga kelib uning eng yangi versiyasida, ya'ni Asus ZenBook 14 OLEDda sun'iy intellektni qo'llab-quvvatlovchi funksiyalar, takomillashtirilgan sovutish texnologiyalari, yengillik, estetika va boshqa yuzlab komponentlar qo'shildi. ZenBook 14 OLEDning sotuvga chiqarilishi sun'iy intellekt asosida ishlaydigan noutbuklarning yangi davrini boshlab berdi. Asus yangi mahsulotni Meteor Lake avlodi noutbuk uchun yuqori unumdorlikka ega protsessor Ultra 9185H gacha bo'lgan Intel Core Ultra bilan jihozladi. ZenBook 14 OLED o'zining yupqaligi va yengilligi bilan har doim ommaning e'tiborida bo'lib kelgan. Og'irligi boya ta'kidlab o'tganimdek 122 kg, qalinligi esa 149 cm'dan oshmaydi. Umuman bu juda ham ixcham bo'lgan noutbuk bilan siz hamma joyda o'zingizni qulay his qilishingiz mumkin. Oddiygina taqqoslash uchun bu noutbukni solib yurish uchun mo'ljallangan sumkangiz bu noutbukni o'zidan ham og'irroq bo'lishi mumkin. ZenBook 14 OLED har qanday ish joyiga moslashtirish uchun ulagichlar va yuqori avtonomiyaga ega. Demak, chiroyli korpusning yon tomonlarida zaryadlash va HDMI ulash displeyi, USB-A va ikkita USB-C, Thunderbolt 4 portlari mavjud. ZenBook 14 OLED akkumulyatori 75 volt soat sig'imga ega bo'lib, bu noutbukda 15 soatdan ortiq zaryadlamasdan ishlash imkonini beradi. Quvvatlantirishga qo'yilganda bu ultrabookni taxminan 49-50 daqiqada 0 dan 60%gacha quvvatini to'ldirish mumkin. Yangi versiya mobil hayotda qulay ishlash uchun hammasini ta'minlaydi. Shu jumladan klaviatura har bir tugmachaning optimal hajmiga, ular orasidagi masofaga ega. Bundan tashqari Ultrabook NumberPad 2.0 raqamli sensorli panelga ega bo'lib, uni bir marta bosish orqali faollashtirish mumkin. Shu sababli foydalanuvchilar shaxsiy kompyuterlariga nisbatan cheklovlarsiz noutbuklarda to'liq ishlashlari mumkin bo'ladi. Shuningdek, qurilmada allaqachon ko'pchilik sevib ulgurgan Ergo Lift ekran uchun ilgagi o'rnatilgan. Uning yordami bilan noutbuk ma'lum burchak ostida ko'tarilib, klaviaturada qulay ishlashni ta'minlaydi va shu bilan tizimni sovutish uchun yanada maqbul sharoitlarni yaratadi. Intel Core Ultra 7 protsessorlari Intel AI Boost NPU ni o'z ichiga olgan bo'lib, bu sun'iy intellekt algoritmlariga muammolarni tezroq va samaraliroq hal qilish imkonini beradi. Bundan tashqari sun'iy intellekt tezlatkichidan foydalanish batareya quvvatini 1.5 baravargacha oshiradi. Grafikani esa o'rnatilgan Intel Arc grafik kartasi ta'minlaydi. Bu kundalik vazifalarni bajarish uchun yetarli. Uning yordami bilan ZenBook 14 OLED grafik ilovalar bilan yaxshi ishlaydi. Multimedia kontentini qayta ishlashda ajoyib tasvirlar va yuqori tezlikni ta'minlaydi. Ultrabook 14 jumli Asus Lumina OLED ekraniga ega bo'lib, tomonlari nisbatan 16 ga 10 va 208K. Bundan tashqari bunaqa ekrandagi vizual artefaktlar ajratib bo'lmaydigan minimal darajaga tushiriladi. Shu kichkina display tasvirni 120 Hz tezlikda yangilaydi va 0.3 millisekund qaytish tezligi bilan kontentni namoyish etadi. Ultrabookning eng hayratlanarli afzalliklaridan biri Lumina OLED ekrani bo'lib, u foydalanuvchiga yuqori rang aniqligi, chuqur qora ranglar va yuqori darajadagi kontrastni taqdim etadi. Shuningdek, ZenBook 14 OLED kengaytirilgan HDR dinamik diapazoniga Pantone Validated sertifikatiga ega bo'lib, DCI-P3 maydonining 100% ni egallaydi va haqiqiy qora rangni ko'rsatadi. ZenBook 14 OLED displeyi nafaqat muhandislar tomonidan kiritilgan texnik yangiliklar, balki noutbukka nafis ko'rinish berishga harakat qilgan dizaynerlar tufayli ham foydalanish uchun nihoyatda qulay. Nano Edge ramkasi tufayli nisbiy displey maydoni 87% ni tashkil qiladi. ZenBook 14 OLEDning sun'iy intellekt tezlatkichiga ega bo'lgan Intel Core Ultrasi bilan og'ir vazifalarni ham osonlikcha hal qilsa bo'ladi. Shuningdek, sig'imi 1 terabaytgacha, operativ xotirasi 32 GB bo'lgan qattiq disk va simsiz modul ham mavjud. Audio tizim esa alohida mavzu.
To'qinni kamaytiruvchi intellektual tizim, aqlli kuchaytirgich va audio booster texnologiyasiga ega ultra chiziqli dinamiklar, Harman Kardon audio tizimi nima tinglashingizdan qat'iy nazar aniq va kuchli hamda tiniq ovozni ta'minlaydi. Ha, Zenbook har doim noodatiy yechimlar, yuqori darajadagi konfiguratsiyalar va innovatsiyalar olamidagi eng so'nggi yangiliklar timsoli sifatida qaralgan va bu xato qarash emasligi yildan-yilga o'z isbotini topib bormoqda. Sotganimdan keyin deylik bir oy o'tib buzilsa keyin nima qilaman deb qayg'urayotgan bo'lsangiz, fikrlaringiz asosli, ammo Asus noutbuklari jumladan Zenbook 14 OLED harbiy sanoat ishonchliligi standartiga javob berish uchun maxsus sinovdan o'tkaziladi. Bu ularning mustahkamligi va chidamliligini hamda uzoq xizmat qilish muddatini anglatadi. Yetmaganiga ekologik tozaligi ham tekshiriladi. Bir narsaga ishonchim komilki, noutbukni sotib olgach u bugungi yoki kelajakdagi foydalanish jarayonlaringizda sizga aslo pand bermaydi.